Bugün sizga uzoq kutilgan videoni taqdim qilmoqchimiz. Bu ko'rib turganingiz manzara poliz yekinlardan bittasiga kiradi. Bu Meksikanskiy agres Meksika bodringi. Mana bugun hosillar qarang, g'aq pishib yetildi. Bugun endi to'liq ma'lumotni hamma sir sinoatlarini o'zlardan so'rab bilamiz. Buni hosildorligiga qarab urug'i qaysi bo'ladiganini nishona beradi. Buni hozir xomlaychi esa bo'ladimi? Qand miqdorini tushirishga ancha foyda keltirar ekan. Bu manzarani ko'rib ko'pchilik video tasvirlarda ham yoki kelgan mehmonlar ham shoshib qolyapti. Buni juda ko'p qalin eksa kerak, urug'i bundan ko'p qalin chiqsa kerak, yo'q. Keyin kelishilgan holda oilaviy albatta bu bodringga nom qo'yildi. Nom qo'ydik. Nima ekan? Albatta svejiy salati. Mana bu salyonnisi. Bu o'zi. Buni qanday tayyorlashni bir aytib o'ting. Salyonini qanday tayyorlashni bir aytib o'ting, osonmi yo qiynalamizmi? Dona dona urug'lar bo'lmaydi. Urug' faqat mana bu yerda bitta tilcha, albatta shu yerda tilcha turgan bo'ladi. Assalomu alaykum hurmatli do'stlar, vatandoshlar, kanalimiz obunachilari, bog'bonlar, dehqonlar. Bugun sizga uzoq kutilgan videoni taqdim qilmoqchimiz. Diqqat bilan videoni kuzatib turing. Bu mana bu ko'rib turganingiz kabachok yoki kabi boshqa narsa emas. Bu noyob sabzavot mahsulotlaridan bo'ladi. Buni yetishtirgan kishi Tojikistonlik Tursunzoda Regar shahridan Rustam aka bo'ladi. O'zlaridan hamma narsani so'raymiz. Bu nima, qanday yetishtiriladi, qanday parvarish qilinadi, qanday hosil oladi, hosildorligi qanday? Hammasi haqida aka o'zingiz aytib berasiz. Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, dehqonlar va bobo dehqonlar. Xonadonimizga xush kelibsizlar. Mana haqiqiy insonning chin fazilatlardan bittasi, yaxshilik fazilatlardan bittasi bu mehnat ekan. Mehnat har kimga ham har xil. Kim o'qituvchi, kim haydovchi, kim dehqonchilik kasbida, o'zga yurtlarda musofirchilik bo'lib ishlab yurganlar ham haqiqiy insonning chin fazilatligiga kiradi. Alal xusus o'zim ham chorva sohasining veterinariya bo'limlarida ishlayman. Shu sohadan tashqari yana dehqonchilik, oilaviy dehqonchilik sohalarida ham ishlab kelyapmiz. Aytmoqchimanki, qilinadigan amallar niyatga bog'liq ekan. Niyatimiz xolis ekan, oylab yillab kutgan mahsulotlarimizga xudoga shukr yetyapmiz va yetmoqdamiz. Bu ko'rib turganingiz manzara poliz ekinlardan bittasiga kiradi. Poliz ekinlarga qovun, tarvuz, handalaklar, hattoki bodringlar ham poliz ekinlarga kiradi. Va holanki shu ko'rib turganingiz albatta bu bodring. Bodring chet mamlakatniki, Amerika qit'asidan kelingan bu Meksikanskiy agres Meksika bodringi. Hozirgi paytda buni ko'p bozorgirlar adashib kabachok deb aytishadi. Bu kabachok emas, bu Meksika bodringiga kiradi. Bu mahsulotni biz oilaviy 18 yillar chamasi oldi bitta tovuq kelib, shundan ko'paytirib har yili 18 yildan beri uy ro'zg'orda ishlatib kelyapmiz. Do'stlar, endi menda bir ikkita savollar bor edi. Shularni Rustam akaga berib o'taman. Bu savol boshqalarni ham qiziqtirayotgandir. Buni men shu ekilishidan boshlab aytardiki, video qilamiz,
iki video qilamiz deyardi, ora-orada kelib video qilib ketardik. Oxirida hammasini jambas qilib to'liq ma'lumot beramiz degandi. Mana bugun hosillar qarang, g'aq pishib yetildi. Bugun endi to'liq ma'lumotni hammasi sir sinoatlarini o'zlaridan so'rab bilamiz. Birinchi naqasi so'raydigan narsamiz shuki, buni urug'ini qanday qo'lingizga tushib qoldi? Qayerdan topdingiz? Qanday ko'paytirib oldingiz? Bunaqa narsa borligini umuman olganda qayerdan bildingiz? Albatta, yaxshilarda sharofati bilan bu narsalarga har kim ham niyat qilgan bo'lsa erishar ekan. Yaxshilarda sharofati bilan bir banka salyonni sovg'a qilingandan keyin, oilada iste'mol qilganimizdan keyin menga ma'qul tushdi. Bundan 18 yil chamasi oldin oqtarib makanim oqtarib topdik. Oqtarib topganimizdan keyin bittadan boshlab parvarish qilib, har yili ko'paytirib o'z oilamizda, ro'zg'orimizda iste'molga qo'ni-qo'shni el-xish orasida iste'molda bo'layotgan narsa bu. Bu hozir endi ekilish payti qaysi payt ekiladi va qanday ekiladi? Bu hozir buni urug'i bormi yoki ko'chat qilinadimi? Nima qilib ekiladi? Buni hosildorligiga qarab urug'i qaysi bo'ladiganini nishona beradi. Ajratib, yangi yildan keyin buni pechka oldiga bir oy mobaynida qo'yilib boriladi. Bundan shoxcha chiqarib, xo'p, bo'ladigani nishona berib, shox chiqaradi. Buni keyin 5 litrlik yog' idishlarni kesib, ichiga turpoq to'ldirilib, buni yana bir oy mobaynida issiq xonalarda yoki ya'ni teplitsalarda o'sib o'ndiriladi. 20-30-40 santimetrgacha bo'lib o'sgandan keyin buni bemalol tashqaridagi havo 20 gradusdan issiq bo'lgandan keyin, Navruzdan keyin, masalan, Navruzdan keyin martni oxirlarida eksa kifoya bo'ladi. Ekkandan keyin buni ustiga salafanlarni yopish tamoman umuman mumkin emas. Xo'p, salafan bu issiq bo'lgan kunlari kuydirib yuborishi mumkin. Ochiqlikda bo'lish kerak. Faqat ochiqlikda bo'ladi. Mart, aprellar o'tgandan keyin asosan mana ukamiz tasvirga olgandek kundan-kun o'sa boshlaydi. Yoz o'tib, sentyabrda oxirga kelib nishona berib gullaydi. Nishona berib gullagandan keyin 15 kun mobaynida shu darajada hosillar yuzaga keladi. Buni endi hozir yanvar oyida ekilsa, demak bu hozir 10-oyda, 9 oy to'ldi, 10-oyga o'tdi. 9 oyda oxirida 9 oyda tayyor bo'lar ekanda. Oldi nishona 9 oy hisobida tayyor bo'ladi. Ro'zg'orga, bozorga sotishga yoki yeyishga mumkin bo'lib qoladi. Buni hozir xomlaycha yesa bo'ladimi? Buni albatta xomlaycha internetga kirib biz izlanish bo'lib ancha urinib topdik. Rus tillaridan tarjima qilib o'zimiz bildikki, bu teri kasalliklarga ayrim, oshqozon kasalliklarga zo'r qar ekan. Keyin qand miqdori oshib ketsa, qand miqdorini tushirishga ancha foyda keltirar ekan. Buni o'zini yedim yo. Buni albatta ertalabki och qoringa qirg'ishdan o'tkazib, bemalol ichiga tuz qo'shilmaydi. Sho'r qilib yeyish kerak emas buni. Qattiq qaymoqlar qo'shib yesa mumkin, faqat och qoringa erta bilanda ovqatdan, choydan yarim soat, bir soat oldin bittasini ham yesa mumkin bo'ladi. Hozir mana oralig'i qancha masofasi? Bitta ko'chat ekasiz, yana necha oralig'idan keyin yana bitta ekiladi? To'g'ri savol berdingiz. Bu hozir chunki juda ham bu nima bo'lib ketganda, g'ovlab ketgan. Bu manzarani ko'rib ko'pchilik video tasvirlarda ham yoki kelgan mehmonlar ham shoshib qolyapti. Buni juda ko'p qalin eksa kerak, urug'i bundan ko'p qalin chiqsa kerak. Yo'q. Buni ichidan bitta tilcha chiqib, o'shandan nishona bo'lib bitta tomir otib, shuni har 1.5-2 metrga eksa bo'ladi. Bu yerga xuddiki qovun tarvuzga o'xshab yerga bo'lmaydi. Buni faqat tarash kerak. Tepaga chiqish kerak. Mumkin uzum taglarini ham tagiga eksa bo'lar ekan deb o'ylasa. 1 yillik, 2 yillik uzumlarni hozirgi bizni Tojikistonimizda, mana Tursunzoda shahrimizda balandligi 2.30 bo'lib turgan uzumlarga bemalol
taralsa bo'ladi. Yosh nihollik paytida. Yosh nihollik paytida. Uzun bo'lgan paytda bu mumkin emas. Daraxtlarning yoniga eksa bo'ladi. Daraxtga bemalol chirmashib ketadi. Mana biz mana ko'rib turganingizdek, mana iplarni tortib, qancha qiyinchilik, mashaqqatga qaramay shu narsani yetishtirdik. Endi bu mehnat endi bilasizlar yaxshi foyda keltirishini bilib shu ishlarda harakatini qilamiz. Hozir mana bu armaturdan duga qilingan armatur. Bu ichi eni necha buni endi? Chunki o'sha tomirdan aylanib bu tarafga tushibdi-da. Bu tomonga tushgani sababki ishlovimiz yaxshi. Taglariga vaqtida porilarni qishda tashaganmiz. Mineral oziqalarni vaqtida berganmiz. Me'yordan ko'p mineral oziqalarni ko'p berish kerak emas. Faqat yer kuchli pori yumshoq bo'lish kerak. Chirindilar tashalgan bo'lish kerak. Bu suvni ko'p xohlaydimi yo kam suvroq bo'ladimi? Albatta, bu suvni ko'p xohlaydi. Iloji bo'lsa haftasiga ikki marta, bir marta tez-tez oqizib turish kerak. Kasalliklari qanday? Kasalliklari qaysi kasalliklarga o'chiroq, qanaqa dorilar sepib turiladi? Kasalliklari ko'proq yoshligida o'rgamchikana hamma joyda ham bor, shu kasallikdan xoli bo'lish kerak. Keyin hozirgi paytda mana 10 yildan oshdi bu oq kapalak, oq qanotli kapalak, beli krilka. Shunga qarshi 3-4 marta dorilanadi. Hosilga kirgandan keyin u dorilarni umuman yaqinlashtirmasa bo'ladi. Gullagandan keyin dori sepish mumkinmi? Gullagandan keyin ham mumkin emas, chunki hosilga kirayotgan narsaga mevaga dori, ximika dorilar o'tirib qolishi mumkin. Armaturda orasi qat'iy nazar 7-8 metr bo'lsa ham 15 metrgacha bu o'sib boradi. Hay, borini tomirdan 15 metr uzoqlikgacha o'sadi. Tanadan yerdan 15 metrgacha o'sib borishi mumkin. Suvga yaqin bo'lsa, qanchaga bo'lsa o'saveradi. Endi bitta ko'chat, bitta mana shundan chiqqan ko'chat qancha necha kilo hosil beradi? Bizni dehqonchilik sohamizdagi bu parvarish tajribamizda bir 30 kiloga yaqin hosil berdi bir har bir tupi. Har bir tupi 30 kiloga yaqin. Bu ko'p. Lekin ayrim joylarda mumkin 10-15 kilo, 20 kilogacha hosil beradi. Xo'p, buni ro'zg'orda ishlatiladigan vaqti. Mana buni hozir uzib olib, kesib, kerakli ziravorlardan sepib, bir sotgan mobaynida shuni yaqinda o'rganib oldik. 1 yil, 2 yil bo'ldi, o'rganib oldik. Mana bu to'y tomoshalarda yoki to'y hashamlarda bemalol bir sotgan mobaynida bu salati tayyor bo'ladi. Endi qishki mavsumga tayyorgarlik ko'rish uchun har kim ham bankalarga kesib, bularga har xil shaklda shakl beriladi. Xo'p, xohlagan shakldagi shaklda kesib bankalarga tuzlama holda salyoni qilinadi. Xuddi bodring pomidorga o'xshab qilinar ekanda salyonisi. Ha, albatta, bankaga to'g'rab tashalgandan keyin 3 marta qaynoq suv bilan to'kilib, kerakli ziravorlarni tashaladi va kamgina uksiz, ko'p emas, kamgina uksiz tashab qishga yoki qishdan keyingi oylarga istifoga mumkin bo'lib qoladi. Istifoga mumkin bo'lib qoladi. Buni kechagina ozgina video qilib qo'ygandim. Ko'pchilik har xil kommentariyalarda yozishdi. Buni nomi haqiqatan aytib o'tganlaridek Meksika bodringi, ya'ni chiyota deyiladi. Buni ko'pchilik bozorga olib boryapsiz-a? Bozorga chiqadi. Bozorda bilishyaptimi otini, nima deydi? Nima so'raydi? Ha, bozordagilar faqat savol berib qiziqishadi. Xo'p, bu haqiqatan Meksika bodringi, buni tan olish kerak. Bu internetlarda chiqib ketgan. Buni bozorga xomlayi olib chiqqanimizda ayrimlar tushunmovchilik bo'lgani uchun biz uydan tayyorlab olgan bir sotkalik tayyorlab olgan salatlarimizdan tovoqlarga olib boramiz, yeyishib, ko'rishib, baho berishib, keyin sotuvga qiziqishib olishadi. Yeb ko'rgandan keyin beatkas oladi hamma. Olgacha nimaligini bilmaydi-da.
Hozir endi bu yerda qancha joyga ekilgan? Nechta tup ekilgan? 8 sotik joyga shu 170 ta ko'chat ekilgan. 8 sotikka 170 tup ko'chat, ko'chat ekilgan. Ko'chatlar hammasi dekamukus 10 oldi. Bo'lib o'tgan qiziq bu sohada voqealar bo'lib o'tgan. Yangi yilgacha bozorga sotuvda bo'lgandan keyin ham oradan bir oy o'tib opalarimiz, singillarimiz telefon qilishadi. Kelinimizga bir banka iloji bormi? Ha, albatta qo'limizdan kelgancha yetkazib berganmiz. Shunda biz o'zimizdan ham, u kishidan ham xursand bo'lib qolgan joyimiz bo'lgan. Buni endi misol uchun meksikanskiy agres desa, kimdir chiyota desa, biz endi Tojikistonda birinchi bunaqa ko'p shaklda yetishtirganliklari uchun Mustam akam o'zlari bunga chiroyli nom qo'yibdi. Mana shu nomda xudo xolasa bundan keyin nomlanadi. Nima deb nom qo'ydinglar? Bu sohada 18 yildan beri kecha kunduz shu niyatga xolis bo'lgan bu mahsulotni yetkazganimiz uchun o'zimizcha tek turmadik. Albatta, bilamizki, yilga nozil bo'lgan yaxshi buyum ekan, narsa ekan. Keyin kelishilgan holda oilaviy albatta bu bodringa nom qo'yildi. Nom qo'ydik. Nima ekan? Albatta bu nomini yaxshi niyat bilan ulug'ligi uchun, o'zimiz uchun, o'zimiz uchun ulug'ligi uchun xonim deb nom qo'ydik. Marhamat, ko'ring. Hurmatli dehqonlar, mana hozir Rustam akam bilan mana bu shu xonimni salati, svejiy salati, mana bu salyonnisi, bu o'zi. Buni qanday tayyorlashni bir aytib o'ting. Salyonnini qanday tayyorlashni bir aytib o'ting. Osonmi yo qiynalamizmi? Biz ham qilsak, tayyorni olib. Keyin buni ichi qanaqa bo'ladi, bir kesib ko'rsatasizmi? Boya aytib o'tganimizdek, bu jarayonda salat qilishni oxirgi 2 yillar mobaynida o'rganib oldik. Tayyor shu xonim mevasini olib, shakl berib shunda kesib to'g'raladi. Shakl berib to'g'ralgandan keyin bunga ziravorlardan, ko'katlardan qo'shib, chesnok va shulardan qo'shib dimlab marinovat qilib qo'yadi. Bir sotka mobaynida karsillagan ovqatga qo'shib yeydigan darajadagi bozorgir bo'lib ham to'y tomoshaga ro'zg'orga yeyishlik uchun tayyor mahsulot bo'lib chiqadi. Bunisi bankalarga 1 litrlik, 2 litrlik, hatto 3 litrlik bankalarga xo'p shakl berib to'g'ralib, 3 marta suvini to'kib tashab, 3 marta suvini to'kib tashab, 3-inchisida yoki 4-inchisida kerakli ziravorlarda lavrovilis murchlardan qo'shib va ozgina oksusdan qo'shib qishki mavsumga tayyorlab qo'ysa bo'ladi. Mana buni o'zini biz yana ham 2 yil mobaynida o'rganib oldik. Yerlarni qazib 100 kilo, 150 kilo ketadigan darajada butunlay salyonni tuzlama holda yangi yil dasturxonlariga yetkazib olib chiqishga qurbimiz yetib qoldi hozir. Xo'p, buni ichidagi urug'ni ko'pchilik mumkin qadar qiziqayotgan bo'lsa, biz buni sir saqlamaymiz. Albatta, sir saqlamaymiz. Buni biz ko'rsatish necha yillardan beri ko'rsatish niyatida edik va shu bugun mana vaqti kelibdiki, ko'rsatamiz. Bu kesib olingandan keyin bodringga o'xshab ichida hech qanday dona-dona urug'lar bo'lmaydi. Urug' faqat mana bu yerda bitta tilcha, albatta shu yerda tilcha turgan bo'ladi. Bu mana bu ko'rib turganingizdek, mana shu kelajakdagi urug' shu tomir chiqib shundan nishona berib mana shu hosilga kiritadigan mana shu urug' bo'ladi. Mana shu bitta. Shundan tomirlar chiqadi. Va holanki shu pishgan, qatgan bo'lish kerak. Buni biz faqat o'zimiz tanlab berishimiz mumkin. Har kim o'zicha tanlasa, mumkin qadar bizlardan xafa bo'lib qolish
adashib xafa bo'lib qolishi mumkin. Ko'karmasligi mumkin. Juda nozik keladi bu. Shuning uchun o'sha belgilagan mana shunday urug'lik urug' hammasida ham urug' bor, faqat biz pishgani bo'lish kerak. Uni biz tanlab urug'ga yetkazib berishimiz mumkin. Bu barakasini bersin. Bu yerda endi hozir 170 ta ko'chat ekkanman dedi-da. Xo'p. Bu yerdan endi hozir 170 ta tup ko'chat ekilgan. Har biri endi 30 kilodan hisoblasangiz ham qancha bo'lib ketadi? 5 tonna sof hosil bo'lar ekan-da. Yo'q, endi 5 tonna hosil olishimiz bu yerdan juda murakkab. 5 tonna hosil olishimiz juda murakkab. Oldimizda qish bor. Mana hadima noyabrda 15-ida sovuq nulovoy temperaturalar, muzlamalar kelib qolsa, biz o'sha mo'ljaldan biz albatta adashamiz. Bizga bu Hisor vodiysiga boshqa joyga nisbatan qish 10-15 kun oldin kelishini hamma ham biladi. Demak, agar havo issiq kelib qolsa, hosilni ko'proq beradi. Hosilni ko'proq berish uchun yana ham ko'proq mehnat qilishimiz kerak edi. Xayr, nasibaga yarasha shunisiga ham shukr deb qolamiz. Hozir mana shu 7-8 sotikdan 2-2.5 tonnagacha hosil ola olasizmi? Xayr, xudo shu obro'y bersin, 2 tonnadan oshiq hosilni mo'ljallab turibmiz. Biz yana harakat qilyapmiz oilamiz bilan, mana bolalarimiz bilan bu yerda shu qilingan manzarani ustiga 6 metrlik salafanlarimiz bor. Qayta 2 qavatdan yoki 3 qavatdan kerak bo'lsa, yopishga qurbimiz yetadi. Harakat qilamiz shu salafanlarni yopib, to yangi yilgacha olib borishdi. Mana agar bu sal issiqroq bo'lsa, mana bu palaydi uchlarda yog'dir ko'rdik mevalarni. Tirnoqday meva juda ko'p ekanda. Agar havo issiq bo'lsa, parvarish yaxshi bo'lsa, o'sha mevalargacha pishib ketadi-da. O'sha mevalar mana bu tarzda pishmagan holda bo'lmagan holda ham mayda xil bo'lib qolsa ham ko'p hosilni ushlab qolgan bo'ladi. Mana do'stlar, mana shu salyonnisi endi qasi. Mana bu svejiy salati. Buni kecha men xomlaycha yebdim. Xomlaycha yesa ham bo'lar ekan. Buni salati, salyonnisi juda ham yeyishlik bo'lar ekan. Ayniqsa mana qishga mana bunday qilib tuzlamalar qilib qo'yilsa, juda ham xushxo'r taomlar. Bundan tashqari pomidor, bodring, karamni o'rnini bosadigan salat salonlar masida qatorida iste'mol qilsa bo'lar ekan. Hammaga rahmat do'stlar, mana imkon qadar qo'ldan kelgancha ma'lumot berishlikka harakat qildik. Yana kimdaki mana shu ziroatni, ya'ni mana shu poliz ekinini ekmoqchi bo'lsa, shu bilan shug'ullanmoqchi bo'lsa, yoki qandaydir savollar sizlarni qiziqtirsa, kommentariyaga yozsalaring, xudo xohlasa imkon qadar javob berishlikka harakat qilamiz. Sotib olish niyatida bo'lganlar, mana Rustam akamizning nomerlarini ham qo'yib qo'yamiz, kommentariyaga aloqaga chiqib gaplashishlaring ham mumkin. To'g'rimi Rustam aka? Xudo xohlasa biz aloqadamiz, qo'limizdan kelgancha xizmat qilamiz elga. Bundan tashqari ham boshqa mavzudagi, masalan, kivi hosildorligini ko'rib kuzatib boryapmiz. Shu sohalarda ham bir urinib ko'ramiz. Shuni ham yetishtirishda harakatidamiz. Rustam akamizni qishlog'imiz hamma biladi, dehqonchilikni raza yaxshi qiladi, qattiq ishlaydi. Bundan tashqari tarvuz ekardiz. Hozir tarvuz joylari uzun bo'ldi, uzum bog'lari bor. Bundan tashqari xudo xohlasa boshqa dehqonchiliklarni ham inshaalloh kelajakda sizlarga ko'rsatib, yoritib boramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, hammaga rahmat.